ustunikum kompaniyasi tomonidan bizni mahallamizga Cabelni internet, ya'ni Barcha barchangizga assalomu alaykum deymiz, hurmatli kanalimiz podpischilari. Bu yilgi videomiz biz Ustelekom kompaniyasi tomonidan bizni mahallamizga Cabelni internet, ya'ni so'nggi texnologiya bo'yicha Gpon texnologiyasi bo'yicha internet tortildi. Biz o'sha internetni birgalikda speed test, ya'ni sizlar bilan birgalikda sinovda o'tkazib ko'ramiz va ulanish jarayonlari boshqa bir qator jarayonlar bilan sizlar bilan o'rtoqlashmoqchimiz. Marhamat, videoni tomosha qilib, o'zingiz baho berib, videoga like bosish va kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirish, kanalga yangi bo'lsangiz esa albatta kanalga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Marhamat, tomosha qilamiz.
Mana dostlar ko'rib turganingizdek, speed testimiz kutilganidan ko'ra anchayin yaxshi natija berdi. Juda ham yaxshi natija desam ham bo'ladi. Bu shunday ekan, video sizga yoqqan bo'lsa, video rivoji uchun albatta unga like bosish va kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirish. Ha, aytgancha, sizning internet tezligingiz qanaqa? Shu haqda ham kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirishingizni va albatta kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya qunutkasi va uning yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Aytgancha, sizlarga bir ajoyib bir yangiligim bor. Buni tez kunlarda sizlarga e'lon qilib o'taman. Buning uchun sizlarning qo'llab-quvvatlashingiz, podpisatsiyalar soni ko'payishi va bu ancha-muncha layklar lozim bo'ladi. O'shandagina men sizlarga bu yangilikni e'lon qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha deb qolamiz. Rahmat.